Hammalaringiz xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanat. Mana hammalaringizga ma'lumki, shu bugun bizni 11 yo'ldoshi bugun muchallar ekan. To'g'ri kelganlar. Bizlarning 80imiz. Shuning hammasini qo'shib, mana Xudoga shukr, boya kunduzi ozgina ihson qilib, qariyalarni chaqirib, o'tganlarda duoi potoha qilib, otamizni 125 yilliklarini badani buzirib yuborimizni esladik. Mana endi buyog'iga xursandchilik bizniki, mana umr yo'ldoshimizniki. Mana endi aytadigan gaplarim shuki, hammanglar mani yoshimga yetib, undan oshib 90ga kirib, 90dan 100ga kirib, bolalaringizga bosh bo'lib, xonadoningizda faqat tinchlik, xotirjamlik, fayz barokatlar bo'lib. Endi bir gap borki, dilda ko'ptur muddaolari hani, ko'zda bor ravshan ziyolardan hali. Nayda jon yo'q, valin aychi tirik, unda ko'p xushnavolardan hali degan gap bor. Kimsin bir amalda bugun qo'shmay beramizda endi. Agar kamchiligi bo'lsa, aytib qo'shmaysizlar. Endi u davrni o'tgan hali baqirib sahnalarni buzadigan paytlar. Hammamiz bu yo'lda ammo kim kelgan, kim ilgari bilmay.